alloh taolo o'zi fayz bersin muxlislarimizga manzur bo'lsin allohu akbar assalomu alaykum aziz insonlar aziz do'stlar o'ttiz uchta savol loyihasi yana ekranlaringizda va bugungi mehmonimiz toshkent shahar komolon jomi masjidi imom hatiblari rahmberdi domla rahmonov assalomu alaykum domla vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh avvalambor vaqt ajratganingiz uchun mana shunday suhbatga bizga xop deb a bildirganingiz uchun sizga kattakon rahmat minnatdorchiligimizni bildiramiz va shu o'rinda sizdan bugun ilmiy suhbatni kutib qolamiz degan umiddaman albatta savollarimiz birinchisi quyidagicha bo'ladiki ya'ni biz hozir ulug' oylarni ulug'laridan biri robbiy avval oyda turibmiz ya'ni bu oyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyoga kelganlar muhtaram domlamizdan iltimos qilamiz mana shu oy haqida va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siyratlari haqida ma'lumot berib o'tsangiz rahmat inoyatulloh qori bizni jomi masjidimizga xush kelibsiz e, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram muxlislarimiz mo'min musulmonlarimizga avvalo bu oy muborak bo'lsin bu oy ummatning qalbi farahga to'ladigan oy ay. chunki aynan bu oy ay, mavlidiy sharif oyida mo'min musulmonlarimiz rasuli akram alayhissalomga bo'lgan muhabbatlari ziyoda bo'ladi ustozlar ulamolarimiz aynan bu oyda rasulullohning shamoyillari siyrat va suratlari haqida ko'plab suhbatlar qilishadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni biz taniganimiz sari qalbimizda ul zoti sharifga e muhabbat ziyoda bo'ladi bugun ko'ryapsiz dunyoda shunday buyuk siymoga bo'lgan noloyiq so'zlar harakatlar buni oqibatida qalbida muhabbati bor mo'min musulmonlar o'z munosabatlarini bildirmoqdalar bizni qiladigan ishimiz rasulullohni ko'proq tanishimiz farzandlarimizga tanitishimiz muhtaram muxlislarimizga mo'min musulmonlarimizga mana shu borada rasulullohning siyratlari borasidagi suhbatlarni o'ylaymizki ko'proq berishimiz kerak sizlarni bu tashabbusinglar juda yam xayrli tashabbus chunki bu oyda iloji boricha biz mana shu ustozlar ulamolarimiz bilan birga siyrat suhbatlarini ko'proq qilishimiz kerak ma'lumki rasuli akram alayhissalom merodiy besh yuz yetmish birinchi yil yigirma ikkinchi aprelda tavallud topdilar aynan mana shu mavlidi sharif oyida siyrat ulamolari payg'ambarimiz alayhissalomni onalari omina onamizdan toki havo onamizga qadar taqriban besh yuzga yaqin onalar silsilasi bo'lganligini aytishadi demak shuncha otalar silsilasi mana shu avlodlar zanjiri va undagi kishilar o'z davrining eng pokdomon odamlari bo'lishgan vaholanki ular yashagan davrda butparastlik jaholat urchigan lekin bu avlodlar shajarasi rasulullohni ota tarafdan ham ona tarafdan ham avlodlar shajarasi o'z davrining eng pokiza insonlari bo'lishgan bunday johiliy ishlarga aralashmaganlar shuning uchun hazrati navoiy aytadilar o'zi pok ashob ila avlodi pok zoti pok azvoj ila ahfodi pok muhammad alayhissalomni qarang avlodlari ham azvojlari ya'ni oila ahillari ayollari farzandlari kelayotgan avlodlar shajarasi pok ekanligini bu kishi madh qilyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bobolari abdul muttalib madinaga borib vahbning qizi ominani o'g'li abdullohga ke kelin qiladi uning ukasi vohayb ismli odamni qizini o'ziga ke kelin qiladi demak vahbning qizi ominadan muhammad alayhissalom tug'ildilar vahaybning qizidan hazrati hamza tug'ilganlar shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom amakilari orasida hazrati hamzani shu bois o'zlariga yaqin deb bildilar yaxshi ko'rdilar vafot etganlarida iztirobda qoldilar omina onamiz bo'ylarida ikki oylik bo'lganlarida muhammad alayhissalom otalari abdulloh yigirma besh yoshda vafot etdi sarvar koinot homilalik holatida yetim bo'ldilar ota yuzini chehrasini ko'rmadilar dunyo hovlisiga yetim holatda tavallud topdilar ominaxonim farzandni homila jarayonida mashaqqatini sezmadilar tug'ruq jarayonidagi qiyinchiliklarni sezmadilar qachonki doyalar bolani qo'liga olib onaga ko'rsatishgach keyin farzand ko'rganlarini bildilar muhammad alayhissalom tug'ilishlarida onalariga hattoki homilalik holatlarida ham ozor bermadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xatna qilingan va kindiklari kesilgan holda tug'ildi endi hatna qilingan holda bolalar tug'iladi sunnatulloh qudratulloh deb ism qo'yamiz lekin kindigi kesilgan holatda muhammad alayhissalom tug'ildilar tug'ilgan go'dakni ko'tarishib bobolari abdulmuttalibga qarab chopishdi abdulmuttalib shu e chog'da tinmasdan kabatullohni tavof qilayotgan edi yo'rgaklangan bolani chehrasini ochib abdulmuttalibning ko'zi shunday bir siymoga tushdiki bexosdan allohga qasamki hech bir ona bunchalar go'zal bola tug'olmaydi dedi haqiqatdan muhammad alayhissalom tug'ilishlaridan umrlarini poyoniga qadar go'zal bir nur siymo egasi edilar va tug'ilgan go'dakka muhammad deb ism qo'yildi rasulullohni tug'ilgunlariga qadar bobolarning tushida onalarning tushlarida kimdir sammihi muhammad sammihi muhammad deya takror takror aytardi tug'ilajak bolaga muhammad deb ism qo'ygin muhammad deb ism qo'ygin deb takror takror aytardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yashagan davrda makkada shunaqa bir e'tiqod bor edi shaharda tarbiya topgan bola zaif nimjon bo'ladi deb ular sahrolardagi emizikli ayollarga ma'lum bir haq evaziga bolalarini berib yuborishardi o'sha yerlarda katta bo'lishsin deb quvvatga kiradi shijoatli bo'ladi degan ma'noda bani saad qabilasidan kelgan halima xonimning nasibasi ekan uch kunlik tug'ilgan go'dakni qo'liga oldi ko'kragini berdi go'dak muhammad og'zini ochmadi halima xonim ikkinchi ko'kragini berdi muhammad so'ra boshladi Halima xonim ilk bor chap ko'kragini bergan edi ikkinchi bor o'ng ko'kragini bergan edi. tushunib yetdiki demak chap ko'kragim o'zimni o'lim abdulloh uchun o'ng ko'kragim muhammad uchun Halima halimaxonimni muhammad alayhissalomdan oldin 2 oy oldin tug'ilgan abdulloh ismli o'g'li bor edi mana shu ona 2 yil to'liq emdirgan onani gapiga quloq soling muhammadni sinash uchun qorong'u tun kechalarida ko'p bor chap ko'kragimni sinash uchun berganimda muhammad biror marta chap ko'kragimga og'zimni ochmadi chap ko'kragimni so'rmadi ha muhammad alayhissalom go'dakligidan birovning haqqini yemadilar sherigining haqqiga xiyonat qilmadilar chunki u chap ko'krak emiktosh inisi bo'lgan abdullohning nasibasi edi mana shu ona to'liq to'rt yil tarbiya qilgan mana shu ona aytadilar allohga qasamki muhammad biror marta kechasi ham kunduzi ham egnini ham to'shagini ham nopoq qilmagan bu tabiiyku kechasida go'dak chaqaloq hamma yog'ini yomon qilib qo'yadi ho'l qilib qo'yadi tagini muhammad alayhissalomda bunday bo'lmagan haligi yuqoridagi o'sha gap hazrati navoiy ha rasulullohni qanday pokiza insonliklarini hazrati navoiy madih qiladilar abdulloh shunaqangi bir injiq bola ediki kechasi bilan injiqlik qilib onasiga uyqu bermaydigan darajada edi muhammad ularning xonadoniga borgach abdulloh kechasi tinchlanib uxlaydigan bo'lib qoldi ollohni farishtalari abdullohni ovuntirishardi toki abdulloh injiqlik qilib muhammadning uyqusiga ozor bermasin muhammadning sharofatidan bechora Halima xonim ham kechasi orom olib uxlashlik rohatini bilib qoldi muhammad alayhissalom mana shu bolaliklari ham shunday bir go'zal bir ifor bilan o'tdi Halima xonim o'z farzandlarini to'shagini yig'ishga borganda kaftini burniga bosib chiqardi muhammadning to'shagiga borganda mast bo'lib qolardi rasuli akram alayhissalomning badanlaridan chiqadigan ter mushkaambar bo'lgan ko'chalarda bolalar o'ynab uylariga kelishsa onalari bolalarni boshlarini eglarini edi sen bugun muhammad bilan o'ynabsan rasuli akram alayhissalom bilan o'ynagan bolalarning egniga uch kunga qadar muhammadning hidi turardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday bir pokiza holda voyaga yeta boshladilar olti yoshga to'lganlarida mushfiq ona ominaxonim vafot topdilar endi tasavvur qiling olti yoshlik go'dak farzandimiz bor shu bola uchun nima kerak ota kerak ona kerak shunday buyuklik vazifasiga olloh bu zotni tayyorlayapti bobolarining qo'llarida qolib ketdilar bobolari abdulmuttalib makkaning raisi edi qayerga borsa go'dak muhammadni yonida olib yurardi bir soat muhammadni ko'rmasa makkani buzib yuboradigan darajada edi lekin go'dak sakkiz yoshga yetganda shu mushfiq bobo ham dunyodan o'tdi amakilari abu tolibning qo'lida qoldi abu tolib go'dakni yetaklab uyiga olib bordi va ayoli xonimni chaqirdi ey fotima xonim chiqqach go'dakni ketlariga yashirdilar va aytdilarki qani topchi men kimni olib keldim fotimaxonim yelkasini qisdi ketida yashirib turgan go'dakni oldiga oldida aytdiki meni uyimga barakani olib keldim men uyimga eng go'zal siymoni yetaklab keldim deb xonadoniga qabul qildi shu ikki inson amaki va uning ayoli muhammad alayhissalomga ham ota bo'lib ham ona bo'lib mehr va shafqat ko'rsatib katta qila boshladi bir kuni eri xotin gaplashib qoldi ey fotima senga bir gap aytsam otamning boshiga tushgan holat mening boshimga tushdi ya otam muhammadni ko'rmasalar turolmasdilar men ham o'zimni farzandlarimni ko'rmasam esimga kelmaydi muhammadni ko'rmasam tanimda titroq turadigan bo'lib qoldi dedi shunda xonim aytdiki menga ham gohida shunday bir xayol keladiki muhammadni tuqqan o'z onasi omina ham menchalik muhammadni yaxshi ko'rganmikan dedi qarang bu go'dakni bolaligidan yaxshi ko'rmasdan iloji yo'q bu go'zal chehrani siymoni alloh taolo shu ikki insonni qalbiga muhabbatni soldi qarang o'z farzandlaridan ko'ra amaki va uning ayoli muhammadni yaxshi ko'rib qoldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning himoyachisi yo'lboshchisi tayangani suyangani mana shu abu tolib rasululloh akram alayhissalom payg'ambarlik davrlarini ham ko'rdilar nubuvatni to'rt yilini ko'rdilar rasulullohni qirq to'rt yoshlarida abu tolib dunyodan o'tdi nubuvatni ko'rdi vahiyni ko'rdi lekin qarangki olloh bu insonga iymonni nasib etmadi siz bilan biz o'n to'rt asr berida yashab shu zotni sevdik suydik ergashdik shunday zotga iymon keltirdik ummat ekanligimizdan sharaf tuyg'usini tuydik lekin ayollari xonim vafot etar chog'larida sarvari koinot shu tarbiya qilgan onalarini huzurlariga kirib peshonalarini siladilar va aytdilarki ya ummi anti ummi ba'da ummi onajon siz meni onamdan keyin ikkinchi onamsizsiz alloh sizga shafqat aylasin rahm aylasin deb tasalli berdilar vafot etgach ridolarini chakmonlarini yechib aytdilarki meni onamni ustiga yopinglar shoyat ollohning rahmati yog'ilsa dedilar va qabr kovlashga habbob ibn arad hazrati bilol kabi sahobalarni jo'natib chidolmadilar ketlaridan o'zlari ham borib qabr tuprog'ini kovlashga yordam berdilar qarang tarbiya qilgan onasining qabrini o'z qo'li bilan kovlagan inson shunday buyuk bir siymo qabr kovlab bo'lingach qabrning ichiga murda kabi yotib onalarining haqlariga duo qildilar allohim mag'firli ummi fotima parvardigor onam fotimani mag'firat aylagin deb qarang tarbiya qilgan onalari qabrga tushishdan oldin o'zlari murda kabi yotib haqlariga duo qildilar bundan oshiq ona siymosiga ehtirom bo'ladimi bundan oshiq oqibat bo'ladimi to'g'ri bugun zamon taraqqiy topdi bu vazifani bajaradiganlar bor lekin mana shu holatni ham bilib qo'yishimiz kerak ona siymosiga farzand tarafidan ko'rsatilgan buyuk bir ehtiromning namunasini rasuli akram alayhissalom o'z fe'llarida ko'rsatdilar sarvari koinot alloh taolo bu zoti sharifni qarangki qur'oni karimda yigirma beshta payg'ambarni ismlari kelgan qur'oni karimda ya isa ya yahya ya zakariya deb o'sha payg'ambarlarni ismi bilan nido qiladi qur'oni karimda ya muhammad degan de nidoni topmaysiz bu buyuklik masalan ustozni ismini aytib turib palonchaga deb chaqirish unchalar adab darajasida biz qabul qilmaymiz a eh? muhammad alayhissalomga bo'lgan hurmat ehtiromning eng go'zal ko'rinishini qarangki alloh taolo qur'oni karimda ya muhammad demadi balki qur'oni karimda alloh taolo muhammad alayhissalomni sifatlari bilan udo qiladi ey rasul deb yoki ey payg'ambar deb yoki mana boshqa bir ta'rif bo'yicha ya ayyuhal muddassir ya <yâ> ayyuhal muddassir ya ayyuhal muzzammil deb alloh taolo ey o'ranib yotgan inson deb rasuli akram alayhissalomni sifatlari bilan alloh taolo marhamat qiladi yoki o'ziga iymon keltirishlik barobarida doimiy tarzda alloh taolo payg'ambariga iymon keltirishni keltiradi <yüksür> aminu billahi va rasulihi olloh va uning rasuliga iymon keltiring yoki itoat bobida ham o'ziga itoat qildirish barobarida payg'ambarga ham itoatni barobar keltiradi atiulloha ulloh va rasul olloh va uning rasuliga itoat qiling shuning uchun biz muhammad alayhissalomni buyukliklarini shundan ko'rishimiz mumkin rasuli akram sollallohu alayhi vasallamni hayotlariga guvoh bo'lgan buyukliklarini o'z ko'zlari bilan ko'rgan ashob onalarimiz ularning qalbi muhammad deb urgan hazrati abu bakrdan nimani yaxshi ko'rasiz ey do'stim deb so'rasalar yo rasululloh mening qalbim uchta narsadan huzur qiladi birinchisi al julus bayna yadayk sizning huzuringizda o'tirishni yaxshi ko'raman shundan huzur qilaman va ila varii ikkinchisi chehrangizga termulishni yaxshi ko'raman shundan huzur qilaman va uchinchisi va infaqu mali fi i butun molim davlatimni siz uchun sarf etishni yaxshi ko'raman vo ajab abu bakrning qalbi faqat muhammadning muhabbati bilan ilm mo'lum bo'lgan bu zotning qalbi faqat muhammadni ko'rib huzur qilgan shuning uchun payg'ambarimiz la la khalilan Abu Bakr khalilan agar men do'st tanlaganimda <laughs> abu bakrni o'zimga do'st qilib tanlagan bo'lardim Hazrat abu bakr yana bir lavhani aytadilar makkadan madinaga hijrat jarayonida yo'lda bizga qattiq chanqoqlik yetdi keyin men bir joydan echkining sutini topib keldim kela kelgunimga qadar chanqoq qiynayapti lekin avval rasululloh ichsin deya sutni ko'tarib kelib rasulullohga ke tutqazdim rasuli akram alayhissalom idishni ko'tarib icha boshladilar men rasulullohga qarab turibman rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichganlari sari mening chanqog'im bosilayotgan edi dedilar bular butun vujudi muhammad alayhissalom bilan chambarchas bog'liq bo'lgan hazrati bilol vafot etar chog'larida kula boshladilar bu g'ayritabiiy holatku inson o'layapti-yu, lekin kulayapti ayollari hayron bo'lib holatni so'raganlarida kulib otib qah qah ahibba muhammad va sahbi tayin bo'lib qoldi habibim muhammad alayhissalomni ko'rishim va ulug' ashobni ko'rishim tayin bo'lib qoldi tayin bo'lib qoldi degan ekanlar ya'ni qarangki vafot etyaptilar bu yoqda hamma narsa qolib ketyapti lekin ruhlar rasululloh bilan topishadiku shuni o'ylagan holda quvonyaptilar sevinyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhabbatga to'laligicha loyiq inson edilar hazrati navoiy aytadilar soching qorong'u tun ey sarf qaddi shirin lab yuzing tun o'rtasida jilva aylagan kavkab muhammad alayhi alayhissalomni sochlari qop qora tundek bo'lgan yelkalariga tushib turgan soching qorong'u tun ey sarf qaddi shirin lab ey qaddi qomati kelishgan shirin lab shirin suhan inson yuzing tun o'rtasida sochingizni o'rtasida yuzingiz jilva aylagan kavkab kavkab bu yulduz yulduzga o'xshab nur chiqib turibdi chehrangizdan siymoyingizdan muhammad alayhissalom mana shunday buyuk zot bo'ldilar abdulhamid kishga aytadilar muhammadun bashar bashar muhammadun yaqutatun hajar muhammad odam lekin odamlarga o'xshamagan odam odamlarni siz va bizni bir tosh desak muhammad yoqut tosh yoqutga qarasangiz tosh demaysiz lekin tagi tosh baribir muhammad alayhissalomni hayotlarini o'rgansak hayratimizga sig'maydi payg'ambarimiz alayhissalomni buyukliklari go'zalliklari qayerga borsalar tepalarda bir bulut yurib quyoshning tig'ini to'sib yurardi shuning uchun muhammad alayhissalomni soyalari bo'lmagan rasuli akram alayhissalomning badanlariga pashsha chivin qo'nmagan rasuli akram alayhissalom ehtilom bo'lmaganlar rasuli akram alayhissalom esnamaganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror bir insonni koyimaganlar bir kuni madina tashqarisida bir ansoriy farzandlari bilan quduq kovlab bir necha oy mobaynida quduqni suvi chiqqach olib ichsa judayam sho'r suvi chiqdi na inson na hayvon foydalanmaydigan mehnatiga achinib rasuli akram alayhissalomning huzurlariga kelib shikoyat qildi o'sha birgina oddiy bir, bir insonning hurmati uchun ergashib o'sha quduqning tepasiga keldilar va quduqni ichiga qarab bitta tupurdilar mana shu ansoriy aytadilar allohga qasamki mening ko'nglim qolgan mehnatimdan shikoyat qilib borganimda rasululloh kelib mening qudug'imga bitta tupurganlarida mening qudug'im madinaning eng shirin suviga aylandi deydilar bu buyuklikni biz nima bilan ta'rif etamiz shuning uchun biz rasuli akram alayhissalomni ko'proq tanishimiz kerak hazrati umar xalifalik kunlarida oysha onamizni egnalariga qarasalar rasuli akram alayhissalomning zavjalarini egnilaridagi liboslarda uchta yomoq buni ko'rib hazrati umar yig'lab yubordilar va aytdilarki onajon menga izn bersangiz baytul moldan sizga men bir ko'mak ajratsam ehtiyojingizni qoplasak shunda oysha ay onamiz aytdilarki yo'q meni o'z holimga qo'ying men o'z bilganimcha yashay rasuli akram alayhissalom ketgach mening ruhim orzuim butun umidlarim rasululloh bilan qo'shilib ketgan endi tanimda jonim bor ekan yashab turibman dedilar ularni qalbi muhammad deb o'rgan shuning uchun men muhtaram muxlislarimizga iltimos qilgan bo'lardim mana shu oyda bitta siyrat kitobini o'qisak farzandlarimiz bilan birga qizimizni qo'liga berib qo'yib qani qizim siz o'qing biz eshitamiz deb chunki farzandlarimizga tanish tanishtirishimiz kerak muhammad alayhissalomni tanigan inson rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qalbida muhabbatini paydo qilgan inson keyin boshqa muhabbatlar o'rniga tushadi keyin biz ota onamizni boshqacha yaxshiroq ko'ramiz mo'minni boshqacharoq yaxshi ko'ramiz oilamizni do'stimizni qarindoshimizni mana shu muhabbatning zamirida boshqa muhabbatlar inshaalloh shakllanadi homla yana bir ma'lumot o'rnida hozirgi mana shu imom hadiblik faoliyat olib borayotgan masjidiz haqida ham ikki og'iz gapirib o'tsangiz albatta bizni ushbu xo'ja alambardor jomi masjidi judayam poytaxtdagi qadimiy e'tiborli masjidlarimizdan katta jomi masjidlardan islom tarixida ya'ni toshkent tarixida ilk bor juma namozi mana shu hududda o'qilgan kamolon darvoza hududida o'qilgan va mana shu o'rinda masjid keyin bino etilgan bir qancha tabarruk ustozlar xizmat qilishgan alloh taolo o'tganlarni rahmat aylasin bugungi kunda ham faoliyat ko'rsatgan muhtaram ustozlarimiz xalqimizga xizmat qilishmoqda va islom olamidagi e'tiborli buyuk e, siymolar ushbu masjidda e, mehmon bo'lishgan ziyorati bo'lishgan xususan e, buyuk e, qorilarimizdan misr qorilaridan halilill husariy hazratlari ham ushbu masjidda bo'lganlar shom namozini o'qib berganlar bugungi kunda ham ushbu masjidning e'tibori juda judayam yuksak mana o'zingizni xabaringiz bor bir necha yillar mobaynida ushbu masjidda respublika qorilar musobaqasi bo'lib o'tgan mezbonlik qilgan ushbu masjid va uning qavmi alloh taolodan so'raylik parvardigor endi o'sha fayzni barakotni bundan ham ziyoda aylasin shahrimizda bugungi kunda juda ko'p jomiy masjidlarimiz kerak bo'lsa dunyoga andoza bo'ladigan darajaga yetib boryapti men bir narsani alohida ta'kidlagan bo'lardim mana o'zingiz ham boshqa musulmon mamlakatlarda bo'lgansiz poytaxtdagi masjidlarimizdagi tahoratxonalarning sharoiti dunyoga andoza albatta dunyoga andoza desak bu mubolag'a bo'lmaydi chunki o'zimiz guvoh bo'lyapmiz kelib ko'rib ketishyapti boshqa mamlakat musulmonlari ham bizga alohida aytishyapti ayniqsa toshkent poytaxtdagi masjidlardagi tahoratxonalardagi sharoitlar imkoniyatlar dunyoda yo'q dunyoda yo'q bu nimani evaziga mana shu muxlis xalqimizning saxovati faoliyat ko'rsatib turgan ahli ulamolarimiz imom hatiblarimizning tashabbusi mana shu darajaga inshaalloh masjidlarimiz yetib keldi sizlarni bizni masjidimizga juma subatlarimizga taklif qilib qolamiz rahmat domla shu o'rinda <laughs> yana bir kichkinagina savol tug'ildiki ko'pchilik insonlar endi vaqt va masofa yuzasidan tashrif buyura olishmasliklari mumkin juma namoziga yoki boshqa namozlarni ado <laughs> qilgan aynan shu masjidga ularni shu masalalaringizni siz qilayotgan xutbalarni qayerdan olib Hmm, bir internet ijtimoiy işte, tarmoqlarda ha yaxshi albatta yaxshi bir fikrni aytdingiz muxlislarimiz ushbu kanal muxlislari faoliyatimiz bilan yaqindan tanishishlari uchun biz ularga qulaylik yaratish maqsadida xatib uz kanalini biz yo'lga qo'yganmiz shu juma suhbatlarida yoki joylardagi tadbirlardagi suhbatlarimizni muntazam tarzda biz shu kanalimizda hatib uz kanalimiz telegramda bor youtube kanalida bor instagramda bor facebookda bor har qaysi jarayonda bular bizni faoliyatimiz bilan yaqindan tanishishlari mumkin bo'ladi suhbatlarimiz bugungi kunda E, katta e, imom hatiblarimiz ulamolarimizni suhbatlari mashhur qorilarimizni xushxon tilovatlarini qo'yib boramiz o'zimizni faoliyatimizni muxlislarimizga yetkazish maqsadida mana shu faoliyatni yo'lga qo'yganmiz rahmat aynan mana ijtimoiy tarmoq haqida hozir <laughs> gapirib o'tdingiz ya'ni yoshlarimizda hozir shu katta bilmadim bir o'tish davrimi ijtimoiy tarmoqda o'tirish odobi haqida ham ozgina gapirib bera olasizmi men hozir shu savolingizdan bitta narsani bitta so'zni ajratib olib shuni atrofida aylanmoqchiman qaysi so'z odob degan so'z odob insonda bo'lsa har qaysi joyda o'zini hurmatini ko'rsata biladi ota onasiga rahmat eshittira biladi odob nafaqat hozir siz urg'u berganingiz ijtimoiy tarmoqda bu odob hamma joyda kerak alloh taolo muhammad alayhissalomni madih qilgan ey habibim sizni ko'rinishingiz chiroyli demagan va'z qilishingiz chiroyli demagan yoki sizni ilmingiz chiroyli demagan boshqa demagan axloqlarni maqtagan va xuluqin az e, azim va albatta siz ulug' xulq sohibisiz degan shu yerda biz e'tiborli beradigan nuqta shu yerdaki xulq <huluk> degan so'zni alloh taolo ulug' degan so'z bilan ta'rif qilyapti chiroyli axloq sohibisiz demadi go'zal axloq sohibisiz ham demadi ulug' axloq sohibisiz deyapti shuning sharhida tafsirida demak axloqli bo'lish ulug'lik deyishibdi ulug'lik axloqda ekan deyishibdi ilm bo'lsayu adab bo'lmasa u ilm bekor ibodat bo'lsayu adab bo'lmasa u ibodat naf bermaydi hasani basriy aytadilar man la adaba lehu, la ilma lahu odobi yo'q odamni ilmini e'tibori yo'q adob bo'lsa bugun yoshlarimizda o'g'il qizlarimizda har qaysi joyda hurmat rahmat ota onaga tashakkurlar keladi endi odob qayerda birinchi o'rinda ota onaga bo'lgan odob otasiga onasiga adab ko'rsatgan odam keyin boshqa yoqda ham adab ko'rsatadi mano'ylay aytgan bo'lardim birinchi navbatda ota onalarga hurmat ko'rsatsinlar ulug'larimizdan kelib so'rashdi ustoz men o'zimni solih inson ekanligimni qayerdan bilsam bo'ladi deganlarida ota onang bilan bo'lgan aloqangdan dedilar qarang seni ibodating qancha saxovating qancha ilming qancha demayaptilar insonni solih inson ekanligining mezoni ota ona bilan bo'lgan rishtaga bog'liq ekan bugun nechog'lik farzandlar yoshlar ota onaga odob ko'rsatyapti ularni solih inson ekanligini mezoni shu ko'chada insonni hurmati izzati do'stlar orasida ota onaga bo'lgan rishtaga bog'liq ekan bugun men shunga chorlab qolgan bo'lardim ota onani ko'ngli bilan ota onani izmi bilan ota onani roziligi bilan yashasalar bunday farzand ko'chada ham biz rozi bo'ladigan harakatda bo'ladi siz hozir aytganingiz kabi internet tarmog'ida ham internetda birovni malomat qilish bu oldida malomat qilish bilan barobar internetda g'iybat qilishyapti şey yoki bir maqolani tagidan bilib bilmagan fikrlarni post qilib qo'yishyapti a bu tuhmat bu ig'vo u odamni ko'rmasdan bilmasdan turib suhbatlashmasdan turib u odamni ichki dunyosini bilmasdan turib bemalol fikrlarni yozishadi bu g'iybatni virtual ko'rinishi desak bo'ladi to'g'rimi malomatni tuhmatni virtual ko'rinishi desak bo'ladi bir odam haqida bir gap so'z aytishdan oldin juda e'tiborli bo'lish kerak ya'ni buniv javobi bor uni har bitta biz so'zimizga javob beramiz o'sha so'zga javob berish degani yozgan o'sha sharhimizga ham javob beramiz yoki o'sha faxsh narsalarni ko'rish albatta bu ham eng katta bir ma'siyat bugun farzandlarimizni shu internet tarmog'ida o'tirishi undan foydalanishi bu bir katta bir bozorda endi bu buni ichida faxsh ham bor qur'on ham bor bunda suhbat ham bor yomonlik ham bor razilligim bor razi hamma shundan foydalanyapti terrorist ham shundan foydalanyapti buzg'unchi ham shundan fohisha ham shundan foydalanyapti va mm -hmm. ayni paytda biz qur'onni ham shundan olamiz suhbatni ham shundan olamiz odobni ham olishimiz mumkin kim nimani nima niyat bilan kirsa o'shani oladi man shuni aytgan bo'lardim bugun yoshlarimizni tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan omil sifatida ham ko'rishimiz mumkin endi farzandimizni ota ona oldida qilolmaydigan ishni ota onani ko'zidan de, narida ham qilmaslikka o'rgatishimiz kerakda masalan ota onani oldida o'sha faxsh narsani ko'rolmaydimi ota ona yo'qligida ham ko'rmasin ota onani oldida qilishga uyaladigan ishni ota onani ko'zidan de, narida ham uyalish kerak mana bu tarbiya bu odob bo'ladi inh rahmat domla suhbat uchun inshaalloh bu suhbatimizdan e, hamma o'ziga kerakli xulosani chiqaradi degan umiddamiz sizga va masjid ahliga muxlislarimiz nomidan va shaxsan o'zim nomidan minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz inoyatulloh xori <laughs> sizga rahmat insonni ikki og'iz suhbatidan ota onasini nima bera olganligi ham ma'lum bo'ladi albatta axloqingiz o'zingizni tutishingiz sokinlik vazminlik ila bu suhbatga suhbatdoshishga munosabatda bo'lishingiz bizga ham manzur <laughs> bo'ldi ota onangizga salomlar <laughs> ayting muhtaram muxlislarimizga xizmat qilishingizda charchamang rahmat yaxshilikni tarannum etishda mana qarang sizni yoshingizda bunday bir yaxshi bir <laughs> suhbatlarni amalga oshirib odamlarga bir <laughs> ma'rifat yo'lida xizmat qilyapsiz alloh taolo sizga katta himmat shijoatni nasib aylasin safdoshlaringizga ham albatta xonadoningizda mana duo go'yingiz ota onangiz bor ajoyib bir oilangiz bor alloh taolo faqat yaxshilikni nasib aylasin sizlarni men bu tashabbusinlarni qutlayman alloh taolo boshqa ulamolarimiz bilan birga ham juda ko'plab suhbatlar qilib muhtaram muxlislarimizni inshaalloh qalblarini xushnud qilishinglarda alloh taolo sizlarga katta himmat shijoatni nasib aylasin rahmat katta tashakkur